Aziz do'stlar, hurmatli muhtaram mehmonlar. Albatta Farhodovlar xonadonini bu jonimiz borlar. Agar ruxsat bersangiz, bu jona avvalambor to'ylar muborak bo'lsin. Boshingiz doim to'ydan yaxshi kundan chiqmasin. Agar ruxsat bersangiz, farzandlaringiz tomonidan, nabira, aviralaringiz tomonidan bir ajoyib tabrik bor. Onajon, bolam diye boshimni silab, tuni kuni xudodan omadim tilab. Umr bog'ingizda 85 bahorni olmoqdasiz shu yil go'zal qarshilab. Boshim uzra mudom munis parvonam 85 yoshlik farishta onam. Gullarga burkanib o'ngu so'lingiz farzandlar, nabiralaring hayot bezadi. Ko'raydi farzandlar baxti kamolin, duoga ochildi doim qo'lingiz. Duogo'yim mehri yagonam 85 yoshlik farishta onam. Yaratgan umringiz ziyoda qilsin, shodlik ovozasi osmonga ketsin. Farzandlar, nabiralar baxtidan, boshingiz doimo baxtdan kelsin. Boshim uzra mudom munis parvonam 85 yoshlik farishta onam. Go'zallik izlaymiz charchab tolamiz. Onamiz emasmi mo'jiza san'at? Jannatni qidirib qayga boramiz? Onalar poyida yastanar jannat. Azizlar, onajonlarimiz uchun ajoyib qarsaklaringizni chalib qo'yamiz. Biz mayli meni qiynagan hayot, qiynog'inga bardosh beraman, lekin onamni qilgin ehtiyot, men onajonimni yaxshi ko'raman. Chimdan suyingan onam, muniskinam, mening yagonam, men onajonimni yaxshi ko'raman. Hayot sendan bitta o'tinchim, onam mening baxtim, quvonchim. Ehtiyot qil mening quvonchim, men onajonimni yaxshi ko'raman. Onajonlarimizni yaxshi ko'radiganlarimiz ajoyib qarsaklar chalamiz. Og'abek Nazarov, ustoz tayyor bo'lsangiz, onajonlarimiz uchun ajoyib raqs qo'shiqlar bilan davom ettiramiz. Baxtu davlat boshimdagi toj.